Otalar so'zi, aqlni ko'zi ko'rsatuvini boshlashdan oldin. Assalomu alaykum. Ana, qarshi emasmisiz, rozimisiz hamma narsaga? Voy. Tilxat yozib berishim kerak emasmi? Yo'q, mana kamera boru, yetadi. Qonun bilan yotaymi? Bekitganisi ikkita narsa bo'lsa, Etib keting. Etib keting. Yo'q. Pul mul. Bankda qo'yilgan pul. Ha, yo'q. Kartani anaqasi, kodi. Yo'q. O'zimda bor kartasi. Bo'ldi. Qonun bilan yotaymi? Qonun bilan. Qarshi emas. Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Ko'rishinglar mumkin, kifoz bo'lib qo'yadi. Buqirlik bor bunda. Mana bu joyi chiqyapti. Bu yerda skolioz bor, bu taraf past, bu taraf ishyapti. Va qayerdan ham chaqirdim sizni. Bu yerda lardoz bor, azizlar, chuqur. Ay, ko'tdim. Ay, voy, or. Yo'q, o'sha nimada Hop. Endi buni hozir endi ozgina korreksiya qilamiz umurtqalarni. Nima degani u? Bo'sh, bo'sh. Nafas ol, nafas chiqaring. Chiqaring. Chuqur nafas olib chiqaring. Mana. Qirsillagan eshitildingizmi? Eshitilyaptimi bilmayman. Yo'q. Dahshat qirsilyapti. Ha. Qirsilashni o'zimga o'zim kayf. Voy. Bo'sh qo'ying. Ano odam o'zi yaxshi ko'rgan yaxshilik qilsa maza qiladi. Qisilayotgan maza. Bo'ldimi? Kamron, yaxshimi hammasi? Ol, yaqindan oling, yaqin joydan oling. Dahaningizni qo'ying. Boshni sekin uchiramiz. Yaxshi. Kamron, hammasi yaxshi. Bo'shashtiramiz. Yoqadi bunga bir bo'yin. Yaxshimi? Qanaqa bo'ldi ощущение? Zo'r. Bo'lib turing. Voy. Yaxshimi? Ha, ya. Rahmat. Buni ochmadingmi? Hamma boshlang. Maza yo'q. Mana bechora rollarni o'ynaydigan bo'laman. Bo'sh qo'yamiz. Voy, o'zi qisla ketdi. Ay, bo'shashtiramiz. Yaxshi. Boshingizni bu tarafga qiling. Chiqib o'tiring. Mulyajga o'zi bu bola rost bo'lar ekan, yaxshi qilsin ekan. Gap bo'lmay. Qum yig'ilganda ichida aka. Hamma kuni bolalar bilan qum o'ynadik. Ay, bu qislab ketdi. Oila tashlab. Endi kayf qildi bu bola. Tursa yetadi o'zi. Shunaqa. Nima gap? Ismi nima edi buni? Kamron. Kamron qanaqa bo'ldi? Kam bo'lib qolmadimi? Yo'q, zo'r bo'ldi. Yuragi bo'shla bu videoni ko'rmasan, akani oldiga kelmanglar. Yuragi bo'shla. Lekin shu qirsilataman, mana men haqiqiy o'zbek o'g'loniman deganlar, kelinglar, qarsilatib ketinglar. Sog'lom bo'lish istaganlar. Holat qanaqa bo'ldi? Juda ham zo'r. Yengil bo'ldim, ha. Haqiqat odam yengil. Og'riq sezmadingiz? Yo'q, og'riq sezmadim. Ko'rinishda haqiqatda qo'rqinchli tuyulishi mumkin. Og'riyotgani, baqa-chaqirgani prosta emotsiya bu. Lekin og'riq yo'q. Og'riq bo'lmaydi. Men rahmim kelib yotibdi bunga. Yo'q, kulib, u hazillashdim. Shunaqa og'riq ham hech narsa bo'lmadi. Yo, naborot yengil bo'ldi. Engashib qo'ying, bilasiz. Masalan, mana bundoq engashgan odam bor-ku, mana olsa bemalol qo'lingizni tegadi. Qo'ling, qo'ling. Gap isboti bo'ladi. Voy, молодцы. Yetolmasingiz. Yo'q, men o'z egilsam ham men o'sha belim pasti og'rirdi. Endi-chi? Yo'q, og'rimayapti. Birpasda-ya? Gap isboti bo'ladi. Qoyil. Zo'r. Oh, молодцы. Tomoshabinlarni qaranglar. Молодцы. Rahmat, doktor. Katta rahmat sizga. Chaqiringlar uchun rahmat sizlarga.